Nega kechalari uxlamayman? Nega hamma mazza qilib dam olayotgan bir paytda men onlayn turaman? Bu hech qanday sevgi, muhabbat yoki siqilishdan emas. Aksincha, men kechki vaqtimni videolar yasashga, PUBG o'ynashga sarflayman. Chunki men shu orqali kutayotgan natijalarimga, qilayotgan orzularimga erishmoqchiman. Va shuni bilamanki, bu uchun nimadirdan kechishim kerak. Hozir uyqularimni kechganim, vaqtlarimni shunga sarflaganim, ishonamanki kelajakda o'z mevasini beradi. Lekin shunchalik qiyinmi o'zbek bo'la turib kechalar uxlamasdan mehnat qilayotgan yurtdoshini qo'llab-quvvatlash? Sizdan pul yoki biror narsa so'rayotganim yo'q. Yoki aldab pulingizni olayotganim yo'q. Siz faqat obuna bo'lib, shu videoga bir dona like bosib qo'ysangiz yetadi. Agarda bu ham qo'lingizdan kelmasa, shunchaki o'tkazib yuboring. Lekin qozoqlar, tojiklar, даже Free Fire'chilar padishkadamiz deb turgan bir paytda o'zbek bo'la turib negativ yozsangiz uyat bo'lsa kerak. Agarda yo'q, qo'limdan negativdan boshqa hech nima kelmaydi desangiz, mayli negativ fikrlarni bo'lsa ham yozib keting. Chunki o'sha hech kimga qiziqmas negativ fikrlaringiz ham menga motivatsiya bo'ladi va